Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar, bugungi mavzuyimiz konus yordamida sochga shakl berish. Buning uchun boshni yaxshilab quritib olamiz va jingalaklarimizni uzoq saqlanishi uchun sochning ildiz qismiga mayda gofre yordamida ishlov beramiz. Boshni orqa ensa qismidan boshlaymiz. Kerakli qalinlikda soch ajratib olib, yig'ib olamiz. Mijoz xohishiga ko'ra sochni yingichka yoki yo'g'on jingalaklashtirishimiz mumkin. Sochini jingalaklashdan oldin lak yordamida qayta ishlaymiz. Va ajratib olingan sochlarni konusga o'rab olamiz. Qo'l kuymasligi uchun maxsus qo'lqop yordamida ishlashingiz ham mumkin. Bir qismini jingalaklab bo'lgach, lak yordamida ozgina ishlab beramiz va ozgina shaklini o'zgartiramiz. Sochning uch qismidan ushlab, ildiz qismidan ozgina ko'taramiz. Va keyingi qismini ham shu ketma-ketlikda davom etamiz. Boshning ikki yon qismini yuzga qarama-qarshi tomonga yo'naltirib, konusga o'raymiz.
bejirim soch turmagimiz tayyor bo'ldi. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.